Hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar Behruzbek kanalındasizlar. Bugun sizlar bilan vlog ko'rib chiqamiz. Ya'ni men 2 kun Toshkentga ketib qotirman. Bir katta ish bilan nov ishligini videoning oxirida ko'rib o'tasizlar. Bir katta yutuqlarga erishamiz xohlasan. Hozir esa yana kiyimlarimni tayyorlab qo'ydim. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Bu Toshkentga ketish uchun. Endi ko'ramiz. Bu yerda yana somkacham. O'zi bu somkani emas. Men bu somkani olib keldim. Bu somkani olib keldim, lekin opam aytdi, "Ularaq somka, может быть, do'konga kelib bir versan o'g'irlashing mumkin." O'g'irlik kerak va bir belli. Kimsin olib hech ham o'g'irlik qilmanglar. Hozir menga yana saatni ko'rsatib beramiz. 11dan 24 minut o'tdi. Hozir menga limon choylarni, kolbasalarni o'zib turibdi. Avtobus 3:30da biza biletimiz bor. 3:30da ketib dok ketishimiz uchun. Esa hammaga rahmat. Ketib patronimizni hammasini video etib qo'yamiz. Oxirigacha bemalol vlogimni ko'rishingiz mumkin. Kommentariyada o'zlaringiz fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Novo narsa sotib olacakman men Toshkentdan. Yozib qoldiringlar, hammangiz ketgansiz. Samolyotda ketadilar. Yine xudo xohlasa saat 2dan 33 minut o'tdi. Bizning biletimiz saat 4:30da. Biz hozir ishlayapmiz. Biz hozir ovqatlanishimiz kerak. Oh my god! Yine Madaminjon bilan xudo xohlasa oddiy rahmat. Yine bizlar uchun yine kelib, tongda uxlamayın. Bizlarni tashlab berzak. Oddiy. Chunki Madaminjona bir mehmon etamiz. Thanks. Ko'rsatmaysan men Madaminjon. Qarab, Madaminjon. Yine xudo xohlasa endi biz perekuska etmanga keldik. Siyata qanamiz. Uchoqda kezishi. Shu uchoqda. Hozir perekuska etib 4 ton bor registratsiyasi. Registratsiya 4 ton bor. O'yatma? Shu oldu 1 saat vaqtimiz bor. Ovqatlanishga kelganjonda. Ты хочешь этого? Ты хочешь этого? Брат, поверь мне, эта машина, вот эта машина, тебе вообще не нужна. Поверь мне, на слово. Kim novyadlar zaşqasi gaplashganimda. Yozlar tushmagan bo'lsa. Wengelway. Boomerdan kino. Boomerdan kino aytgan mashina. Что ты газуешь на меня, да? Идем сюда. Ко мне идем сюда. Что ты пьешь колу? Ты здоровый человек. Пей воду, как я. Братан, идем сюда. O'zbekcha aytmoqligimiz lozim ekan. So'kinma, so'kinma lekin. O'zbekcha so'k. Нормально, полезно. Пить нужно воду. Все будет тоже таким, как я. Братан, можно узбекский говоришь? Можно, а? Я узбекский не понимаю. Я только Я не русский понимаешь. Я не русский понимаешь. С акцентом общаюсь, брат. У нас сейчас перекус. Мы делаем перекус, чтобы взбодриться. И в самолете, чтобы не были голодны. Вот мадам Инджан тоже кушает. Вкусно, да, мадам Инджан? Are you eating? Он не понимает русский, поэтому не нужно. Все, выключи камеру. Хорошо. Biz aeroportga keldik, xudo samolyotimiz ham kelibdi. Registratsiya ilinmasa bo'ldi, 3 dan 40 minut o'tdi. Tez boramiz, tezlikda o'tamiz. Samolyotda sizlarga yana bir viza qo'yamiz inshaalloh. Biz esa yetdik, xudo xolasa, kelamiz. Katta narlar bilan. Yutuqlar oldu. Ahmoqqa ko'rasiz. Asafbek rollarda. Gel yarim, gel yarına. Yana bir marta hammaga assalomu alaykum. Доброе утро. Biz keldik. Soat 6dan 52 minut o'tdi. Mana biz hozir Toshkent aeroportidamiz. Endi hozir uyga boramiz va shi xorg'anmon, kalalarim minim bo'yapti, dumpada. Uyga borib, ozgina uxlaymizdan yana ham keyin ko'chaga chiqib ketamiz. Davom ettiramiz videoni. Ota umrimda birinchi marta bunday yo'lda katta zanglan ko'rdim. Biz ketdik, kelsa yurib, uyimizga keldik. Ochdik. Neden hoş şeyler? Какой этаж? 12. Aşın teyze sen dedi. Aşına teyze okşadı. Oh no! Valla BYD dedim oldu mu? Как открыть BYD с помощью карты? Открыто. Biz girdik. Ve nihayet ahırı girdik. Bize birinci palizor bakmız ekan. Niko. Kamera bor ekan. Hello. Biz evvel nihayet 12. etajga chiqib oldik, uyimizga keldik. Endi xudo xolasa kichkina perekuss etish uchun ovqatlanib oldik. Gaz qo'ydik, nima deydi, tavonni qo'ydik, choynikni qo'ydik, xudo xolasa normalniy deb bir perekuss etib beramiz. Yana ko'chaga chiqqandan keyin normalniy deb ovqatlanamiz. Bizning maqsadimiz boshqa narsa, buni esa oxirida ko'rasiz. Sal bo'lsa ham bu power qobiliyatim bor, desa og'am power, opam power, otam power bo'lgan. Power bo'lmadi, power bo'lib ishlamaydi, просто shuni yaxshi pishirganlar ovqatlan. Qonima o'tgan qonima. Nice. O'tmaymi yo'q, mana xudo xolasa. Sosajini kesib boshladik, kletga qilib qilamiz.
Hemen bir şey bokat pişirdik. Göğüken etibar vermişler. Okey. Nice sıkkan çaylar falan. Bizlere приятный аппетита. Okey. Yine tüfelem yine bana dostum. Bana videografım, mobilografım. Ben o kadar pişirdim. Bu paslı diyor olmanda geliştik. Yine Xudo xolasa malades tüfelem. Közlemeye. Oynadım oldum, oynadım. O dışı, yürek. Ermeye barğanın bilinat dostum. Gelmeye barmayı çıkan diye. Aslında Xudo xolasa. Bize magazine çıktık. Oturup bindik muz. Ucu bize saat 9'da uxladık azanda. İyi saat 4:30'da oturduktan 8 saat uxladık. Saat 6'da 54. Dedik köşe kapatalım ya. Sütü çay alalım. Sütü çay kesin. Ola bunu oturup iyi içeriz ki yanına. Kvartira bizlere muta düştü. Yani bizi satıp aldık. Lekin bizlerden pul almadılar. Satıp almıştık. Kelebe, indi kelebe. Birinci geliştirdik bizi. Birinci geldi ispat izi yaptılar. Kilitli izbat bizi açmayı daha işikli. Ben hayranman. Ne oldu tuttu bile. Biz açmayın geplimiz okşaydı. Sokuştuk lan. Uxlamadık ku kelle ağrı gataydı. Türkçeni açtık. İkinci pat izi geldi. Cenab Esmeralda bana xarajatlan qildik. Bu xarajatlarımız göt doğrusu bizani ne alqashda bo'ladilar, ne bir xozayственныйda bo'ladilar, ne bir oilaviy qur'atada bo'ladilar. Nersin desa, sistem aldık, sinni palishga ham aldık, suv ham aldık, gazli suv ham aldık, avni napitka ham aldık, mojito aldık, ish qilib har xil aralashtirishni oldik-da. O'ylab qo'ymaydi bizani ish qilib xarajatlarni ko'rib. Biz endi xudo xolasa uyda xarajatlarni deb balkonda spechaylan kiyib o'tiramiz. Tak, bugün 27 dekabr. Ben kamera satıp alışa geldim. Aha, Alpha 7S3, Ronin, mikrofon, tak flashka, Sigmanik. Bilan uyda olashsan bunda. Xudo xolasa. Shunda shtativ bilan 4070 bo'ladi, to'g'ri? Kolturavotni, siyobotni qo'l sotadi. Xudo xolasa Behruzbekning YouTube vlogini endi kamerada boshladik. Beko? Rostdan vlogam? Albatta. Bugun yana 27 dekabr уже kamerada syomka turibmiz. E'tibor bergan bo'lishlaringiz mumkin. Kачествосini yuringlar bir sizlarga og'am verjarimizni ko'rsatib beramiz. Noshlikdan e'tibor etmanglar. Ovqatlanib o'tiraman. Ketdik. Mana bu meni videografim, tanishishingiz mumkin. Asadbek videograf. Mobilograf edi, endi mobilografim edi, endi esa videografim bo'ldi. Uroven o'sdi. Endi bir apparatlarni ko'rsatmaymizmi? Apparatlarni keling. Men bu ko'rib turganingizdek apparatlarni shunchasini olib, stabilizator, bu obyektiv, mikrofonchik qo'limdagi. Yani albatta yana Sony A7C1 qilib videografim tushunadi o'zi. Ketdi endi bu yoqqa. Xudo xolasa bugun yoki ertaga yo'lga chiqib ketamiz inshaalloh. Xudo yo'limizni ochib yuborsa. Men bu meni taomim hozircha e'tibor etmaysizlar, dashchiroq yeyapman. Xudo xolasa uyga borgandan keyin katta mazza ovqatlarni yeymiz. Asa hammaga rahmat. Endi yo'lga chiqqandan keyin davom ettiramiz vlogni xudo xolasa. Biza Gechda hozir soat 28 bugun, 28 Gechda уже soat 7:30. Hali ketganimizga ko'rgancha, ya'ni yurtimiz Toshkentda pizza yemekga geldik. Normalde deb bir ujin etib olamizdan. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha bugun yoki ertaga chiqib ketishga harakat qilamiz. Xudo xolasa. Mashinada ketamizdan xudo xolasa endi. Bilet yo'q обратные. Shunday nastroyem yo'qligi qandamat uchun nastroyem yo'q hozir. Men urasimga tut. Shimada men jonimdan ayniqsa. Ben nima qildim hozir? Qo'ydim yaxshi. Masa kimmi so'la? Bextashkinskiy men tanimagan bo'lsam. Просто неудобно вот тут, но hammani so'llash. Короче, Toshkentga kelganda sizlarga 3 ta maslahat beraman. Birinchi, yidon, yeb ichadigan yerlaringizni belgilab qo'yinglar yoki da bir opitlariniz bo'lmasa qiynalasizlar. Yani biz qiynalmaymiz. Masalan, neda normal ovqat borligini bilmaymiz. Chunki hozir andi-bandi bir yerga keldik, agar yaxshi bo'lsa oxirini aytib o'taman, shu yerga kelsangizlar maslahat tavsiya beraman-da. Короче, ishinglarni men men bilan o'tiribmiz. Bu student hech narsa bilmaydi, lekin 3 yildan beri student ishlaydi. Student hech narsa bilmaydi emas. Men sen noyoqsin. Palov olib bordilar, palov yoqmadi. Bir palov olib bordilardan, bir palov olib bordilar desam, bir ne olib bordilar? Palov yemak aka. Palov tamam bo'lmaydi. Bo'ldi, o'zim ichim qisma. O'zim ichma qisma. O'zim ichi qisma bo'lyapman. Zo'ra, nozini olacaqsan. Mek qilmang yoq boshlasan mikrofonni. Bizdan kelib pishmadi oxir. Shota qarab, 160 milyon pul oldi oxir. Bir dona pizza qizdi degan.
160 ming so'm, 66 ming lazım. Qara, men sana aytdim, bu yerni palovlari o'g'anniki deymoqmaydi dedim. Yaqam nimani bilman dedim. Sababi men o'zim boshimdan o'tgan, men yoqman birinchi marta yog'am. Брат, я подумал, что ты хочешь меня отвезти туда, где готовят suzma palov. Kim o'rgatib qo'ydi ha, ruschani? Kim qisib yotibdi? Sen necha bichlar qistirib mana. Magara, podoshma qarayli, dashni dikil qapti podoshma. Gördingmi dashpamni? Dashda qilib qap. Instagramga ne istoriya qo'ydim, ne boshqa qo'ydim. Yuribman o'zimcha. Bugun quruq uxladik biz. Sizlar uxladik. Ya sen uxlamadingmi? Ben uxlamadim, ben Toshkentga aylab chiqdim yana. Operatorim kurdi Toshkentdan hamma. Men uxladim kepadi. Men yoqmadi. Shat shunda g'azatdingmi? Kaloriya bo'ldimi da? Ha, kaloriya bo'ldimi? Bir gapni yomon Pizzadan ham kaloriya olami axir. Ya mumkin odam ya. Yo'q. İşinni ishqilib yuribmiz, xudo xolasa tezroq uya borishdan maqsadda. Hozir endi biz bir sho'rva ichib berish uchun ko'chada qidirib yuribmiz. Normalniy ovqatlanadigan yer bo'lsa, yana ovqatlanib, keyin avtobusda ketamiz. Taksi lekin bu yerda yurish umuman tashlab beraman. Taksi вообще qimmat ekan. Yaxshi, gaplashamiz. Valloh. Bunda 124 ga o'tirgan. Yatırmı? 5 minutga keladi o. Avtobusdan regular ketib qoladigan bo'laydi. Qazon kelishini biladi. Men de nerede deyip bana de ona abi. Bunda deyip indirib qo'ysam normal bo'ladi. Naqtalan bu? Yo'q. Nechi? Naqd mumkin emas bular, alishcha. Pur plastikmi? Ava, dagansa plastik. Mesela ben plastik bo'lsa chiqadi. Plastiking bo'lmasa, Ha. bu seni probleman. Yo'q. Yo'q, divan plastik bo'lmasa, masalan transportni o'tirasan, QR kod bor, QR kod bilan o'tirib berib qo'yasan. Magra mesela ben to'lam uchib ketsam chiqadi. Qo'lamin tushib ketsang, divan hamma ham so'llayvermaydi, u narsa insofingga bog'liq. Agarda transportni tekshiradigan odamlar boshlar tekshirib qolganda sen to'lamagan bo'lsang, sen to'laganing chiqmasa, 39 ming so'm shtrafi bor, 39 ming so'm shtrafi bo'ladi. Bo'ldi. Bular farq yo'qmi bu nelar, shoperlar? Aylik shularga qarab chiqadi, no bilmasam bularda konduktor yo'q. O'zlari ham kontrol etmaydi, farqi yo'q. Minasan, tushib ketaverasan, umuman farqi yo'q. Avval konduktor bor edi, shu konduktorni olib tashladilardan keyin hozir kur shoper bor. Shofer olmasa söylesh mumkin emas. Umuman söylesh mumkin emas. Yo'q, biz avtobuslarda hammasini yozib qo'ydi. Haydovchi bilan muloqotda bo'lish taqiqlanadi deb yozib qo'ydilar. Qiziq. O'zi bu yerda ko'chadan odamlar bir-biriga gaplashmaydi. Hamma qisqagina. Yo'q, hech kim bilan ishi yo'q. Hamma o'zi uchun. Qachon keladi avtobusdan 51 keldi уже. Xo'p. Bu yerda Dubaydan katta ekan adam. 124 hozir 3 minutlarga keladi. Dubaydan ishini 3 3 minutga to'xtamaydi. Dubaydan ishini dim katta qabatmiş. Bir fark yo'qmi yani kimning o'tirmani? Respublikamizda. Biroq endi o'zicha o'zim chiqqan Chingizxon bo'lib chiqqan yerni. Vaqtda Amir Temur olib qolaveraman. Yolg'iz bordi. Chatding? Aha, net ketdi. Hey, madam insan. Chaqat ketdimi? Sen neden bilib kelding dedi? Voy dedim sizlarni. Meni ko'nglim sezdi. Bu ham hayron. Qo'lini bosdim. Men aytdim, sen aytding. Men prichom berdi. Sen chaqat kelding. Yo'q, sahibdorsan. Sahibdor. Yomon odamda. Yomon odam Toshot. Biz ana her daim kamera ortidagi geroyimiz Asadbek O'ktambayev. Buni alamon ko'rsatmaslik kerak edi. O'zing ham bizda ko'p qo'ying yaxshimi? Ben montajyormanmi? Xohlasam sen yurganim meni kesib tashlama. Xohlasam Kurishini ko'kkada. Bilan sirbelasizlar boshqa kerak. Ukamsiz-ku va Aytdingmi o'zing siyrasan endi? Hurmatim yo'qmi? Yo'q. hamma o'zini ishini aytsin. Hamma o'zini ishini aytsin. Yo'q, kameralar muhabbar diyeceğim. Hamma o'zini ishini aytsin diyeceğim. Biroq endi jalak ketdi, odam bir gap bilan men ketajakni oldi. Aslan. Xudo xolasa Urganchga yo'l oldik. Shuning uchun yuzimda 100 bor, nastoyanam bor. Videolar rozi, men rozi dedik. Og'am voshqa hayron. Nima tutdi dedi. Madam injonni ko'rdingizlar axir. Limon nasib kerak qo'yibsizlar. Mara bo'lsin dedik. Rahmat katta. Katta rahmat. Я не буду кушать моцарелла с сыром, вот да, видео olиш kerak. Salar rus. Брат решает все от души.
Ve nihoyat men akşam radnoyla uyga geldim. Akşam uxladık, hazzetib. Bugün yine bodri bo'lib turdi, xudo xolasa. Endi bugunlar reklamlara chiqamiz. Bu yoqda esa opamlar yana ishlab yotibdilar. Ko'rishingiz mumkin. Men plastik yurgan meteor ranglar, men hozir ketib o'tirmasam keladi. Bu yoqda yana dodam dokument ishlari bilan. Bu yoqda yana opam yangi yilga tayyorgarliklar bo'lib yotibdi. Anam yine ovqatlarni pishirib, kuxnya barda qo'yib yotibdi shuning uchun ham. Onajon, men keldim Toshkentdan. Rova girishnagan. Ashuni, agar sizlar vlogim yoqqan bo'lsa kommentariyada yoqdi deb yozib qo'yinglar. Xudo xolasa shunday vloglarni ko'paytirishga harakat etamiz inshaalloh.